Qopti. Hamid, men sizni yaxshi ko'raman. Tushunib qoldi. Qalaysiz, aka? Yana birga Tumadingizmi? Qarayu, qanaqa qilib bizni qidirib topib, qo'ygunimizgacha olib tursa, odamni topib qolish oson bo'ladi. Ustoz, nimaga har doim suvda olasizlar? Nilufar o'qolmay qoldim, ulgurmayapman, прямой o'chirmay ko'rsatinglar. Nima olamiz? Sovuq oladi. Nimaga har doim suvda olasizlar? O'zimiz ham bilmaymiz. Qoladi. Bu anavi Yaqinda loyda olib ko'ramiz. Gulhayo. Iya. Sovuqda Aleksandr. yaxshiroq. Yaqinda loyda olib ko'ramiz. Salom. Loyda ham olgansizlar dabdalani. Faxror aka, ijodingizga rahmat. Kanal Faxror aka, salom. Zulayho deb bering, Zulayho. Nilufar opani tabriklab qo'ying. Nilufar tabriklashdi yana. Salom, Dildora qani? Dildora salmazasi yo'q. Manga obuna Lola Papramaydi. bo'ling, iltimos. Qanaqada? Ovozim yo'q. Yo'q-ku. Otlarni Patronlar? otxonalar bor, shunaqa joyga olmoqchi. Abduqodir Husanovni kuzatasizmi? Uch marta so'radim. Yo'q. Nilufar opa, tug'ilgan kuningiz bilan. Nilufarning tug'ilgan kuni. Biz Bugun sizni sening yaxshi kuning, ko'ramiz. sening kuning Salom. bugun ekan. Dildora opani sevasizmi? Yaxshimisiz? Faqat Farhod bilan ko'rishadi. Faqat san bilan ko'ramiz. Bu tug'ilgan kundagi-ku. Anaqa dedi, qaysidir Armon. Armonda. Faxror aka, sizni yaxshi. A? Adashdimmi? Nima? Amarantni oldiku hammamiz. Tog'da o'tgan safar salat yegim kelib ketdi. Gulhayo. O'zimiz Gulhayomi? Gulxoya qayt, Milliy TVda zo'r ko'rsatuv ochilgan. Borasizlar. Hayo. Ha. Bo'ldi, azizlar, hammaga xayr bo'ldi уже. Bo'ldi, yetti bo'ldi. Ko'rsatguncha haqiga odamlarni qidirish oson bo'ladi. O'rtoqlar, mana qarang. Без guruhi çok seviyorum deb yozsang, desang chiqadi ham. Yozdim, ustoz, mana. Ne bo'ldi yo? Endi 1 minut, 2 minut aniq qiladi. San do'dirab qolasiz. Hayajonlanadi. 10 yil bilan Najolat bor. Keyin ne bo'yam deydi. Mana biz guruhi çok seviyorum deb Sen yozasizlar. yozmasang chiqmaydi. Seni çok seviyorum. Qo'shiqni nomi. Çok seviyorum. Neva dema, seni deb yoz chiqadi. Oldiga. Oldiga. So'zi o'chirib. Ha, biz guruhi desa o'zi chiqadi. Endi chiqsa mashqi ham chiqadi. Barcha.